Graf Monte-Cristo fransuz yozuvchisi Aleksandr Dyumaning Sarguzasht romani 1844-yil 45-yillarda yozilgan fransuz adabiyotining klassik asari. Muallif O'rta Yer dengizi bo'ylab sayohat qilayotganda Monte-Cristo orolini ko'rgan va u yerda ko'milgan xazinalar haqida afsonani eshitgan. Bundan keyin qahramon ismini o'ylab topgan. Muallif orol nomini o'zgartirgan xolos. Romandagi voqealar 1815, 29 va 1838-yillarda bo'lib o'tadi. Asarning bosh qahramoni dengizchi Edmond Dantes kema kapitanining o'lim oldi vasiyatini bajarish maqsadida Parijga xat bilan keladi. Portga kelganidan so'ng Dantes qo'shni qishloqdagi Mercedes ismli qizga uylanishni niyat qiladi. Lekin dushmanlarning harakatlari sababli u if qallasiga qamaladi. U yerda Dantes Fariya ismli abat bilan tanishadi. Fariya g'oyat katta xazina ko'milgan joyni biladi va o'limidan oldin bu sirni Dantesga ochadi. Dantes qamoqdan qochadi, xazinani topadi va dushmanlardan qasos oladi. Bu kitob jahon adabiyotidagi eng sara asarlar ro'yxatiga kiradi. Garchi Graf Monte-Cristo yaratilganiga bir necha asrlar o'tgan bo'lsa-da, undagi ulug'vor g'oyalar, o'lmas tuyg'ular, orzular va armonlar talqini sira-sira o'z ahamiyatini yo'qotmaydi. Asardagi qahramonlar, ularning hayoti, kechinma va kechmishlari, voqealar zanjiri o'quvchini kitobga epsiz bog'lab qo'yadi. Ayniqsa, bosh qahramon Edmond Dantesning uzoq yillik uqubatlari ana shu yillar samarasi o'laroq o'zgacha inson bo'lib yetishadi. Edmond Dantes Monte-Cristo razolat botqog'iga botgan insonlarni zo'r matonat, aql-idrok bilan fosh etadi. Jazo ham, mukofot ham Xudoning irodasi bilan inson tirikligidayoq uni benasib qoldirmasligi roman nihoyasida aksini topadi. Faqat buning uchun bu asarni to'liq o'qib chiqishingizni tavsiya qilamiz.